Sevimli kanalining sevimli muxlislari, tushlik vaqti kuzatuvchilari, siz bilan yana tushlik vaqti ko'rsatuv orqali didor ko'rishib turibmiz. Biz mo'jazgina oshxonamizga yana bir bor mohir oshpaz Ziyoda Yo'ldoshovani taklif qildik. Chunki juda ham ko'p savollar bo'ldi. Qapama, qanaqa tayyorlanadi? Yana bir bora ko'rsatib bering deyilgan. Shu talab va istaklarni inobatga olgan holatda faqat bu safar qapama emas, balki Ziyoda bu safar boshqa taom va shirinliklarni tayyorlab ko'rsatishni ahd qilganlar. Demak, qarshi olamiz. Ziyoda Yo'ldoshova, 28 yoshda. Oilali, 2 nafar farzandi bor. 10 yildan buyon professional oshpazlik faoliyati bilan shug'ullanib keladi. Orzulari bir olam bo'lgan mehmonimiz aktrisalik va boshlovchilikka qiziqadi. Bugun aynan siz azizlar uchun tushlik vaqtida yangidan yangi retseptlar o'rgatishga astoydil bel bog'lagan. Assalomu alaykum, Ziyodaxon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Rahmat, yaxshi o'zingiz. Rahmat, yaxshi. Sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Men ham xursandman, faqat men, balki bizni ekran orqali kuzatib turgan teletomoshabinlarimiz ham juda ham xursand, chunki juda ko'plab savollar bo'ldi qapama yuzasidan. Yangi yil dasturxoni uchun ajoyib bir taom bo'ladi, albatta tayyorlab ko'rishingiz kerak, maslahat beraman. Har yilgidan boshqacharoq yangi yilni kutib olasiz va bu safar Ziyoda bizga nimalarni hozirlab ko'rsatmoqchi? Bugun ham juda ham noodatiy taom bilan keldim. Azarbayjoncha shohpalov o'z uslubimda tayyorlab ko'rsataman. Yoniga qo'shimcha olmali shirinlik. Olmali shirinlik dangasalar shirinligi desa ham bo'ladi, chunki ko'pchilik zo'r narsa, zo'r shirinlik chiqishini xohlashadi, erinishadi va 2 soat vaqtim ketadi, 3 soat vaqtim ketadi deb. Lekin biz 15 minut yoki 20 minutda qilib olamiz. Dangasalar deganlarga xafa bo'lmanglar. Vaqti ziq ayollarimiz uchun desak, to'g'riroq bo'ladi. Tez tayyor bo'ladi. Tez tayyor bo'ladi. Uchinchisiga salat, Valdorf salati. Bugun taomnomada shoh palov, Valdorf salati, olmali shirinlik. Demak, biz hozir birinchi bo'lib nimadan boshlaymiz? Birinchi bo'lib taomimiz uchun go'shimizni pishirib olamiz. Sababiki ozgina vaqtni oladi. Go'shini alohida pishirib olamiz. Bu taomga alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Faqat yangi hozir boshlashdan oldin biz boshlab olaylik. Demak, bizda hozir azarbayjoncha shohona, shoh palov. Shoh palov. Biz boshladik. Shoh palov. Shoh palov. 6 dona lavash xamiri, 200 gram sariyog, 400 gram mol go'shti, 100 gram o'simlik yog'i, 100 gram turshak, 100 gram sariq mayiz, 500 gram guruch, 2 bosh piyoz, tuz va murch. Gazimiz ham hatto hayajonlanyapti. Demak, olovini yoqdik, yoq soldik. Ana endi buni afzalliklari tomon jihatlari haqida gaplasak bo'ladi. Ko'pchilik bu taomni osh deb o'ylashadi, lekin mazasi oshdan juda ham farq qiladi. Ko'rinishi oshga o'xshaydi, lekin mazasi oshdan tubdan farq qiladi. Albatta, men bekijonlarimizga tayyorlab ko'rishligini maslahat beraman. Uydagilarni hayron qoldirishadi bu taom bilan. O'zi hayron qolishni boshladim. Shoh palov deganingizga va ichiga o'rik qoqqa solinishi haqida eshitib, sariq mayiz solamiz. Mayiz mayli, lekin aynan qoq solingan oshni hali tatib ko'rmagan ekanmiz va mazasi ham boshqacha bo'ladi. Juda ham mazali chiqadi albatta. Xo'sh, endi piyozlarimizni ham to'g'rab olamiz. Mana bu yerda o'rik qoqsi bilan mayizni to'g'rab olamiz. To'g'raysizmi? Ha, ularni ham maydaroq to'g'rab olish kerak. A piyozimiz qanaqa shaklda to'g'ralishi kerak? Xohlaganingizcha to'g'ralay, ahamiyati yo'q. Farqi yo'q, farqi yo'q. Faqat yuqoriroq bo'lishi kerak, to'g'rimi? Mana. Bo'ladimi Ziyoda? Bo'ladi. Demak, biz birinchi hozir go'shtlarimizni pishirib olamiz taomimiz uchun. Go'shtni ozgina qovurib oldik. Keyingi o'rinda piyozni solib, ozgina qovurib olamiz. Xo'p, bo'ladi. Tuz bilan murchini solib, bir piyola suv solib dimlab qo'yamiz. Go'shimiz yaxshi pishishi uchun lavashni ichida pishiramiz deb bu taomni. Guruch solamiz. Guruchni ham yarimchalaqqa pishirib olishimiz kerak. Go'shtni ham yaxshilab pishirib olishimiz kerak. Bizning oshimiz uchun hozir unda qozon kerak bo'lmaydi? Yo'q, yo'q, qozon kerak bo'lmaydi. Duxovkada pishiramiz. Gaz pechida. Gaz pechida. Piyozni hammasini to'g'rash kerakmi? Shu ham yetadi. Bo'ladi. Hamma o'z uslubida
Boshqa cho'rob pishirishadigan buni. Ichiga sabzi ham solishadi. Bizda hozir sabzi yo'q. Yo'q, yo'q. Men hozir o'z uslubimda pishiraman. Sabzi solsa ham bo'ladi. Ko'pchilik sabzi ham solib ko'radi. Unga ko'proq oshga o'xshab qoladi ta'mi, mazasi. Mazasi. Hozir bizni shoh palovimiz, demak, mazasi oshdan ancha farq qiladi. Ancha farq qiladi. Ko'rinishi o'xshashi mumkin, lekin mazasi boshqacha bo'ladi. Bu shoh palovga shafran solinishi kerak. Oshimizni sal sarg'aytirib berish uchun, lekin men shafran solmayman. Chunki uy sharoitida shafranni topish qiyinroq azgina. Zarjova solamiz biz sarg'aytirib berish uchun shafranni o'rniga. Ozarbayjonlik qozonda pishirishadi buni. Qozonga shu xamirimizni yoki lavashimizni yoyib, qozonda pishirishadi. Biz esa gaz pechida. O'zimizga yo'q, mana qozonga solib, gaz pechiga qo'yib yuborishadi. Men osonroq qilib tortimizni qolipida pishiraman. Bu ham bitta yengillik. Demak, albatta tayyorlab ko'rishimiz kerak bo'ladi. Ziyoda, nima yangiliklar sizda? Mana qoqni to'g'rab oldimmi? Juda ham chiroyli. Magnezani ham ikkiga bo'lib berasiz. Mana piyozlarimizni ham qizartirib oldik go'shtdan. Endi bir piyola suv solamiz. Har xil go'shimiz har xil pishadi. Bir xil go'shtlar qattiq yumshoqligiga qarab. Yarim soatda ham pishishi mumkin, bir soatda pishishi ham mumkin. Bekajonlarimiz albatta buni inobatga olgan holda o'zligi tekshirib ko'rib, amin bo'lishgandan keyin pishganiga, keyin qolgan ishni davom ettirishligi mumkin. Bekajonlarimiz bu borada juda ham ustali. Bizi bekajonlarimiz ko'z bilan o'lchovni olib tashlashadi. Hattoki qo'llari ham bozorga xarid qilishga borishsa mana shu yetadi deyishadi va qarabsizki tarozida xuddi ular xohlaganday nima deydi kilo chiqib qoladi-da. Bir kilo desa bir kilo mana shunaqa uddaburon bizni bekajonlarimiz gap bo'lishi mumkin. Ma sizga faqatgina 5 baho berish kerak. Mani fikrimcha o'zbek ayollaridek pazanda, shirin so'z, uddaburon ayollar kam bo'lsa kerak. Ham go'zal. Ham go'zal albatta. Hozirgi keyingi jarayonimiz bizga sariyog' kerak bo'ladi. Sariyog' eritib olishimiz kerak. Sariyog'imiz erivaguncha bu yerda mana qolipimizdan tayyorlab olamiz. Xohishga ko'ra buni kichikroq qozonda ham qilishsa bo'ladi. Uyda qozonga solib, shu lavash xamirlarimizni solib, hozir endi jarayonni ko'rishadi. Tushunarli. Hali savol boshlab qo'ydim. Nima yangiliklar? Ziyoda hozir nimalar bilan band? Yangiliklar bilamiz asosan qandolatchilik borasida o'z ishingizni ustasisiz va shu bilan birgalikda hozir oshpazlik sirlarini ham mahorat bilan mohir tarzda udalayapsiz. Mukammal o'rganishga harakat qilyapsiz. Qizlarimizga hozir oshpazlik bo'yicha, qandolatchilik bo'yicha darslar berib boryapmiz. To'rt master-klasslarimiz bo'ladi. Qomol Ziyo Chef's School. Chef's School'da. Qayerda degan savol tug'ilishi mumkin. Aynan bizi kuzatuvchilarimiz buni juda yaxshi bilishadi. Endigina bizni kuzatishni boshlagan aziz muxlislarimiz uchun bu. Instagramda ham o'z blogimizdan yurg'izamiz. U yerda bemalol kirib har xil videolarni tomosha qilishligi mumkin. Darslarimiz bor. Bitta kelgan qizlarimiz albatta yana qaytib kelishadi. Shu bilan birgalikda tushlik vaqtini kuzatib turgan kuzatuvchilarimiz ham nafaqat o'quv markazlariga borishlariga hojat qoladi, balki uylaridan chiqmagan holatda mana shunaqa shirin taomlarni tayyorlab oila a'zolarini mehmon qilishi mumkin bo'ladi. Albatta, bundan tashqari internet tarmoqlarida bepul retseptlarimiz bilan ham ulashib kelamiz. Har kuni bitta yoki ikkita retseptlar joylab boramiz. Aziz opa-singillarimiz uchun ko'pchilik viloyatdan, uzoqdan, chet ellardan bizga SMS'lar keladi, yozishadi. Sizlarga o'qimoqchiman deb, lekin ko'pchilikka uzoqlik bo'lgani uchun imkoniyati, sharoiti bo'lmaydi. Ana shunday opa-singillarimiz uchun ham darslarimizga kelmasdan turib bizni kuzatishligi mumkin. Ana shunaqa talablar ko'p bo'lgani uchun ham Ziyoda xonni yana bir bora biz tushlik vaqti ko'rsatuviga taklif qilganmiz. Ekran orqali juda ko'pchilik bizni kuzatishi va Ziyoda xonadan mana shunday oshpazlik sirlarini, qandolatchilik sirlarini o'rganib olishlari mumkin. Shundoq ekan bizni doimo kuzatishda davom eting deymiz. Ayniqsa bu taomni menga nimasi yoqadi bilasizmi? Xo'sh, pishib chiqqandan keyin bu taomni kesish. Shunaqangiz zavqli, buni ovozlari qirsillaydimi? Albatta. Qirs-qirs qilib juda ham zo'r chiqadi. Endi buni hozir mana shu ko'rinishdagiga bo'lib kesib olamiz. Endi o'sha qalinligi qanaqa bo'lishi kerak bo'ladi? Hozir mana biz nechta 5 ta dona lavash ishlatdik, 5 ta dona.
Agar kattaroq qolipda qilishsa, undan ko'proq ishlatsa ham bo'ladi. Kichkinaroq qolipda qilishsa, 4-ta, 3-tasi ham yetadi. Bu o'sha biz ishlatayotgan idishni hajmiga bog'liq bo'lar ekan. Albatta, hajmiga bog'liq. Shoh palov uchun cherry pomidori, mol go'shti, zarchava, mayiz, sariyog', guruch, piyoz, lavash xamiri, turshak, qalampir. Mana biz ishni boshlab oldik va ana endi Ziyodaga choy qo'yib bersam bo'ladi. Rahmat. Marhamat Ziyoda. Hali sal adashgan ekanman. Agar sezgan bo'lsangiz, aynan lavash xamiri haqida gap ketganda, sariyog'i o'rta qismiga bo'lish kerak ekan degandim. Yo'q, balki sariyog' surilib, aynan bunaqasiga joylashtirildi. Lekin shunday ham xamirlarni ustiga hammasiga sariyog' borib tegidi. Yopishadi. Sariyog' surilgan tomoni mana qolipimizga qilib qaratib qo'yildi. Orqa tomoniga. Orqa tomoniga. Va uzr gaplarni bo'layapman. Shu bilan birgalikda sariyog' surganda bir yog'iga surdilar, yubiga joylasilar uchun qulay bo'ladi. Aynan bundoq qilib ikkala tomonni sariyog' qilib oldilar. Bir yoq tomonni surib, undan-bundan yopishtirib, keyin qo'yishni boshladilar. Sariyog'imiz juda ham ko'p bo'lib ketsa ham, me'daga tegishi mumkin. Shunga me'yorida qildim. Shu bilan bir qatorda mana qozonimizga suv qo'yib oldik. Endi ozgina tuz solsak, tuzli suvda 3 daqiqa davomida guruchimizni pishirib olamiz. Guruchimiz shoshmay turing, tuz degan joyi bor bu yerda. Tuz bizda o'sha hamma uchun foydali aytamiz-ku doimo. Sizga eng yaxshisini ilinamiz, aziz kuzatuvchilarimiz. Va biz ham oila a'zolarimizga doimo yaxshisini ilinishimiz kerak, chunki ularning sog'ligi biz uchun muhim. Muhim. Demak, mana tuz. Taomimizni mazali bo'lishida tuzni ahamiyati juda ham kuchli bo'ladi va har doim foydalisini ishlatishimiz kerak bo'ladi. Mana marhamat, tuz. Tuzli va adashmasam, bizga savaramiz. Mana saytkinda telefonni qo'limga oldim. Hozir bu suvimiz qaynab chiqqandan keyin guruchlarimizni yaxshilab yuvib, ivitib qo'ydik. 10-15 daqiqa ivigan guruchimizni, ivitilgan guruchimizni qaynab turgan suvimizga solib, qaynab chiqqandan keyin 3 daqiqa davomida pishirib olamiz. Birinchi qaynab chiqishi kerak, keyin 3 daqiqa turishi kerak. Albatta, 5 daqiqa emas, 7 daqiqa emas, 3 daqiqa. Shunisi ahamiyat berib qarab turishligini iltimos qilardim. Mana suvlarimiz ham qaynayapti, qaynashni boshlayapti. Bu yerda mana guruchimizni suvini to'kib olaman. Suvini to'kib olib, 3 daqiqa davomida pishirib olamiz. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, bu taomimizga guruchimizni ham yarim chalaqa pishirib olamiz, go'shimizni ham pishirib olamiz. Go'sht endi oxirigacha pishiribdi deb nafasini olganda. Yaxshi pishib olgani yaxshi, chunki gaz pechiga qo'yib yuborganimizdan keyin lavashlarimizni qizartirib berishini kutamiz. 40 minut, 1 soat ketadi unga ham. Hozir qaynab chiqqandan keyin vaqtiga qarab turaman. Qaynab chiqqandan keyin 3 daqiqadan keyin olamiz. Guruchlarimizni mana pishirib oldik. Endi hozir bu yerda go'shimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Endi go'shimizga to'g'rab olingan quritilgan mana turshakimiz bilan sariq magizimizni solib 2-3 daqiqa davomida mana past olovda turib aralashtirib olamiz. Eritilgan sariyog'imizga mana ozgina zardjova soldik. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Zardjova bu sariq ozgina rang berishi uchun. Ana endi pishib chiqqan mana guruchimizga solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana yaxshilab aralashtirib olganimizdan so'ng guruchimizni yarmini mana lavash terilgan qolipimizga solib olamiz. Azizlar, siz ham noodatiy retseptlar egasi bo'lsangiz, tushlik vaqti ko'rsatuvida ishtirok etishingiz mumkin. Agar o'zingizni mohir oshpazman deb sinaydigan bo'lsangiz, sizni ko'rsatuvimizga taklif qilib qolamiz. Buning uchun bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib boring. Shu bilan birgalikda o'z fikr mulohazalaringizni yo'llang. Bizda esa hozir shoh palov tayyor bo'lyapti. Mana pishib chiqqan go'shtlarimizni ham sovoldik. Endi qolgan guruchimizni ham ustiga solamiz. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, tegidagi yog'larini somadim, juda ham yog'liq bo'lib ketishi mumkin. Mana o'zi solgan sariyog'imizni o'zi yetadi. Go'shtni yog'larini somadim. Me'daga tegib qolishi mumkin. Bu taomni qiyin deb o'ylamanglar, albatta tayyorlab ko'ringlar. Oila a'zolaringizlar lol qolishi aniq bu taomni ko'rib. Faqat bitta tomoni bor.
har kuni tayyorlab berdingizmi, bilmadim. Albatta, yeb ko'rishgandan keyin yoqib qolishi aniq. Har kuni bo'lmasa ham haftada bir tayyorlab bergilar, mayli, xursand bo'lishsin. Bizning niyatimiz ham shuda. Yaqinlarimizni xushnot etish, ko'nglini olish, ularni qalbiga mana shunaqa go'zal bir yo'l topish. Albatta. Mana endi buni folga yordamida, yaltiroq qog'oz yordamida ustilarini yopib, gaz pechiga bir soatga qo'yamiz. 200 gradusga qo'yamiz mana. 200 daraja issiqlikda. Demak, tepa va pastni yongan holatda bo'lishi kerak. Marhamat. Shoh palovimiz tayyor bo'lishga yo'l oldilar. Biroz dam beramiz, orom olsinlar, qo'l oyoqlarini yozib olib pishib olsinlar. Ana undan keyin dasturxonga boshqacha bir tarzda tortilsa kerak, buni esa tayyor bo'lgandan keyin birgalikda bilamiz va undan keyin mazasini tatib ko'ramiz. Albatta. Demakki, bizda hozir esa taomimiz pishguncha fursatdan foydalanib, olmali shirinligimizdan tayyorlab olamiz. Ikkinchi retsept bo'yicha olmali shirinlik. Juda ham oson. Boya aytib o'tganimdek, dangasalar shirinligi. Dangasalar. Sal xunukroq eshitilishi mumkin, lekin ish jarayonini ko'rib, lekin jonlarimiz yoqib qolishi aniq. Olmali shirinlik. 6 dona olma, tayyor xamir, 30 gram dolchin, 100 gram shakar, 1 dona tuxum. Sizga yuragimizni bir bo'lagini ulashgan holda olmali shirinligimizni tayyorlashga kirishamiz. Demak, mana biz olmalarimizni artib, mana shunaqa shaklga keltirib oldik. Juda ham chiroyli shaklcha, menga yoqdi to'g'risi. Endi bitta idishimizga shakar solamiz. Ozgina dolchin solamiz. Dolchin juda ham boshqacha bir maza beradi olmali shirinliklarimizga. Hidlari ham juda ham boshqacha. Agar shu dolchinni solmasak, mazasi biz istagandek bo'lib chiqmaydi. Bu juda ham bir boshqacha maza, ta'm beradi. Ziyodaxon, labbay. Detektiv asarlarga qiziqasizmi? Unchalik qiziqmayman, to'g'risini aytsam. Endi qiziqishingizga to'g'ri keladi. Chunki sababi bor. To'g'ri, asarlarga qiziqmaganingiz bilan, lekin filmlarni masa qilib tomosha qilsangiz kerak. Yo'q deya ko'rmang, chunki bu javobingizga aslo ishonmaymiz. Ha. Sherlock Holmes va doktor Watson Londonning bir chekkasidagi qahvaxonaga kirishadi. Va chekkadagi stulga borib o'tirishadi. Holmes qahvaxona xo'jayiniga bu yerda tez-tez janjallar bo'lib turadimi deya savol beradi. O'shanda qahvaxona xo'jayini hayron bo'lib, siz buni qayerdan bildingiz deydi. Xo'sh, Holmes buni qayerdan bilgan edi? Ma sekin chiqib keta qoldi. Yo'q, aslo yo'q. Bunga yo'l qo'ymaymiz, chunki siz buni javobini bilasiz. To'polonlar, urushlar, bilasiz, endi qahvaxona bo'lgandan keyin o'z-o'zidan janjal urush bo'ladi. Lekin hammasida ham emas. Buni aynan Sherlock Holmes nimadan bildi ekan deb o'ylaysiz? Mana, yordam sizga. O'tirgan oynasining oldidagi o'tirgan stulini oynasi singan bo'lishi mumkin. To'g'ri, bu o'sha tartibsizroq bo'lishi mumkin. Buyum bilan bog'liq qahvaxona egasi juda ham bir tozalikka rioya qiladigan, tartibli inson ekan. Singan oynani bir pasta yangilab qo'yar ekan. Va iloji boricha o'sha oynani sinmaslik yo'lini ham, chorasini ham izlab chiqqan ekan. Qayerdan? Xo'sh, mayli. Keling, ziyoda ketib qolmasinlar, ketib qolaman deb qo'rqityaptilar. Bu bahonada sizga yordam bo'la qolsin. O'sha savolli javobi stul bilan bog'liq ekan. O'tirgan stul singan bo'lishi mumkin. Endi qahvaxona xo'jayini o'sha singan stulni qo'yib qo'yarmikan? To'stop falon bo'ldi, urildi, otildi. Keyin majburda mablag' sarflaydida yangisini olib kelib qo'yadi. Endi keladigan mujoz siniq stulda o'tirsin demaydi-ku. Hech narsa xayolimga kelmayapti, to'g'risini aytsam. Lekin hali zo'r javob topib qo'ydingiz. O'sha stulni oldida deraza bor ekan. Oyna sinoq ekan. Shunaqa chiroyli olib keldilar. Bunaqa javob. Qaysidir buyum singan bo'lishi kerak-da. Qaysidir buyum sinog'ini ko'rib shu qarorga kelgan bo'lishi kerak, menimcha. Bu ham to'g'ridir. Lekin bizda javobi boshqacha. Bu shirin olmani yegandan keyin albatta choy xuplab olish kerak. Olmalarimiz mana shakarli dolchinli aralashmamizni botirib oldik. Endi xamirlarimizni yoyib olamiz. Ma'rifat opamiz esa shunaqa qilib chalg'itib, ishimizga qaytamiz.
meni chalg'ita olmaysiz. Men baribir ham javobni kutyapman sizdan. Chunki ishonaman, Ziyoda bu savolni javobini deyarli topib bo'ldilar. Faqat meni o'ylantirayotgani bir kun oldin shu savolni itib qo'yganingizda men yaxshilab tayyorlanib kelgan bo'lardim-da. Savolni mana. Nega savolni javobini? Savolni javobini topib tayyorlanib kelgan bo'lardim. Shundoq javobini aytardim, voy, bu Ziyoda juda ham aqlli ekan, mantiqiy savollarga ham javob berib tashadi deb teletomoshabinlarimiz hayron qolishardi. Aytib qo'ymabsizlar-da. Mani bu yoqda uyaltirib. Voy, nega uyalasiz? Siz mana qarang, shunchaguncha millionlab odamlar bizni tomosha qilib o'tirishibdi-da. Balkim savolga javobini topganlar ham bor bo'lishi mumkin-da orada. Voy, shuni ham bilmasa deb yurgan ekan-da deb undan kulishayotgandi. Ziyoda gapni olib qochishga ustaligini ham mana bilib olyapmiz. Qaranglar, uddaboronliklarini. Mana ayta qoling aziz. Stul bilan bog'liq. Mana aytdim. Deyarli javobini aytib bo'ldim, faqat siz qanaqa bog'liqligini aytsangiz bo'ldi. Bittagina. Ana yana yordam. Buyum. Qanaqadir buyum bo'lishi kerak-da, shu urush topalon bo'lganda o'sha buyumlar kelib tinchlantirish mumkin. Yo, foydasi yo'q, de qahvaxonaga rosa kuchlilari keladi, qaysarlari, o'jarlari kelishi mumkin. Nima qilsangiz ham tinchlana olmaydi. Aynan o'sha yerda janjal topalon bo'lganini qayerdan bilgan ekan, ha, Sherlok? To'pponcha turganmikan yoki? Ayo, to'pponcha tursa qahvaxonadagilar bir-birini otishib qo'yadi. Yo'q. Xo'sh, qanaqa joylashtiramiz endi? To'g'risi qiziqib ketyapman. O'zingiz toping desam mana. Axir qanaqasiga topishim mumkin? Men savolning javobini bilaman-da. Agar sizga o'sha savolni baxtliroq aytib qo'yganimizda, siz ijtimoiy tarmoqlarga yuzlangan holatda kirib, savolib, topib kelgan bo'lardim, tayyor bo'lib. Keyin bu yerda aqlli bo'lib shundoq ozgina o'ylanib turgandek bo'lardim-da. Nima ekan deb keyin javobini aytgan bo'lardi. Unaqasi ketmaydi-da, biz ham ish bilan band bo'lishingiz kerak, shu bilan birgalikda o'sha aqliy faoliyat, ya'niki miya faoliyatini ishlashga majbur qilishimiz kerak. Chunki bizda-chi miyamiz juda ham nima deydi, ishlashga dangasa, lekin o'shani ishlatishimiz kerak bo'ladi. Biz bor yo'g'i miya faoliyatimizni 99.9%ni ishlatsak kerak yoki ko'proqini ishlatarmikanmiz. Lekin eshitishimcha olimlar shu miya faoliyatini 90%dan 3%ini juda ham kuchlilari ishlatishar ekan. Agar to'g'ri aytayotgan bo'lsam, agar noto'g'ri bo'lsa, men oldindan uzr so'rab qo'yaman. Sekingina berkitib Google'dan qarab olsam bo'lmaydi? Yo'q, siz ham bilmay ishlayapsiz, mumkin emas. Bilmasam, umuman xayolimga hech narsa kelayotgani yo'q. Mayli, Ziyodani qiynagim kelmayapti. Savolning javobi o'sha stullar nima qilingan ekan? A, qotirilgan. Ana, topdim demak. Qotirilgan. Yordam kerak bo'ldi, mutlaqo. Urush to'polon bo'lganda olib bir-birligiga otib ketmasligi uchun stullar qotirilgan bo'lishi kerak. Ana, qoyil lekin topdilar. Aytdim-ku, harakat qilsa topsa bo'ladi dedim. Ko'rdingizmi? O'zingizga juda past baho berdingiz. Ko'rdingizmi? Juda ham uddaburonligingizni, zukkoligingizni mana ozgina o'ylandilar. Ozgina harakat qilsa topsa bo'lar ekan va topdilar. Biz savolni aytib qo'ymagandik, savolga javobni o'zlari topdilar. Mana Ziyodani bu jihatdan ham biz bilib oldik. Qanchalik zukko ekanliklarini. Albatta, siz yordamingiz bilan. Yordam bermaganingizda hali ham o'ylab turgan bo'lardim. Yordam bergan taqdirimda ham agar o'ylashni xohlamaganingizda, o'sha javobini topishni xohlamaganingizda topmagan bo'lardingiz. Bilishni juda ham xohladim, lekin juda ham nima ekan deb o'zim ham qiziqdim. Endi mana xamirlarimizni olib, to'q qilib o'rab chiqamiz. O'rta qismi ochiq qolmoqda. Ochiq qoladi. Bu qat-qat xamirimiz duxovkaga kirgandan keyin gaz pechiga. Gaz pechiga kirgandan keyin o'zi ishib chiqadi, chiroyli bo'lib. A, chekka joylari o'zi ochiq qoladi. Ochiq qoladi. Yonchasiga, yonchasiga ishib chiqadi. Agar olmamiz bo'linib ketgan bo'lsa qanday bo'ladi? Amallab qovaramiz uni. Uni ham yo'lini topamiz. Ziyoda hamma narsani yo'lini topadilar. Men ham harakat qilib ko'raman. Mana shirinliklarimizni ham tayyorlab oldik. Endi tuxum surib chiqamiz ustiga. Gaz pechiga 200 gradusga qo'yib 10 daqiqa davomida pishirib olamiz. Juda ham tez tayyor bo'ladi. Olmali shirinlik uchun olma, tayyor xamir, tuxum, shakar, dolchin. Aziz opa-singillarimiz, ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oling.
Bizda 3-chi retsept Valdorf salati. Juda ham mazali, ishtahali, tez tayyor bo'ladigan salatimiz. Demak, biz salatimizni boshladik. Valdorf salati. 1 dona iceberg karami, 4 dona bodring, 200 gram dudlangan kurka go'shti, 6 dona cherry pomidori, 100 gram qarsildoq kartoshkalar, 100 ml mayonez. Mana birinchi bo'lib iceberg karamlarimizni ajratib yuvib olamiz. Siz bu ishni qilib turguningizcha dudlangan kurka go'shtimizni to'g'rab olaman. Xo'p bo'ladi. Xohishga ko'ra qaynatilgan mol go'shtini ham ishlatishimiz mumkin, tovuq go'shtini ishlatishimiz ham mumkin. O'zligini xohishligiga ko'ra uyda bor masalliqlardan tayyorlasa ham bo'ladi. Aynan shu narsa bo'lish shart degan qonun-qoida yo'q. Uyda bor narsalardan ham tayyorlasak bo'ladi. To'g'ralishini ham xohishga ko'ra to'g'rasak bo'ladi. Biz somoncha shaklida to'g'rab olamiz hozir. Hali meni bu salatni nomi juda ham qiziqtirgandi. Aytilishi ham sal biroz qiyinroq ekan va tarixi bilan ham qiziqqandi. Nimaga aynan mana shunday nomlanadi? Bu salatni nomini to'g'risini aytadigan bo'lsam, opam Komol o'ylab topganlar. Demak, tarixini ham bilasiz? Yo'q, tarixini bilmayman. Ular o'ylab topganlar. Ularning retseptlari bo'yicha men bugun tayyorlayapman. To'g'risini aytadigan bo'lsam. Lekin nom qo'yilayotganda sabab bo'ladi-da, nimadir sabab bo'ladi va shu nom qo'yiladi va nomi ham aynan o'zbekchaga yaqin emas-da, boshqacha jaranglayapti va o'z-o'zidan nima ekan deb insonda qiziqish uyg'onadi. Albatta, shunisini so'rab ko'rmagan ekanman, qiziqib ko'rmagan ekanman. Qiziqib bilib, bizga javobini aytasiz. Juda ham salatlar ixtiro qilishni yaxshi ko'radilar. Har xil salatlarni ixtiro qiladilar. Mana bu salatni ham o'zlari ixtiro qilganlar. Va nomi ham o'shanga yarasha o'zgacha bo'lar ekan. O'zgacha. Nom qo'yishga ham usta ekanlar. Jarangdor, albatta. Hozir bizga cherry pomidor bilan mana chipslar ham kerak bo'ladi. Buni ustiga bezak uchun ishlatamiz. Xo'p. Bilmadim, savolim qanaqa tuyulishi mumkin? Nimani unutishni xohlagan bo'lardingiz? To'g'risini aytsam, men hayotimga mingdan ming shukr, alhamdulilloh deyman. Hech narsani unutishni istamagan bo'lardim, chunki shunaqangi tinch, osoyishta, go'zal hayotda yashayapmiz. Farzandlarimiz yonimizda, sevimli ishimiz bor, osmonimiz tinch, musaffo. Nafas olib turganimizdan o'zi bizga bitta baxt. Men hayotimdan juda ham xursandman. Hayotimdagi har bitta yomon narsa kirib kelgan bo'lsa ham, meni u yomon negativlar ham meni o'sishimga turtki bo'ldi. Men hayotimda bo'lgan yomon insonlar ham balkim bo'lgandir, ularga ham men minnatdorchilik bildiraman, chunki negativlar bo'lmaganda atrofimda, ba'zi bir insonlar bo'lmaganda atrofimda men shu darajaga yetib kelmagan bo'lardim. Mana hozir men Xudoga shukr qilaman. Kuniga yuzlab SMS'lar olamiz. Mana bizga kelgan o'quvchilarimiz ham, darslarimizga kelgan o'quvchilarimiz ham onajonimizlarni chaqirib, gullar bilan, sovg'alar bilan kelib, tarbiya qilganingizga mingdan ming rahmat. Qaniydi mani qizim ham qizingizga o'xshasa edi, qaniydi mani kelinim ham qizingizga o'xshasa edi deb necha-necha insonlar xovos qilishadi. Men hayotimdagi har bitta insonga rahmat aytaman. Har bitta negativlarga, hamma narsaga rahmat aytaman hayotim uchun. Men hech narsani unutish xohlamagan bo'lardim. Hayotimdan mingdan ming xursandman. Juda ham baxtli, chiroyli hayotda yashayapman deb bilaman. Juda chiroyli javob bo'ldi va har bitta insonni mana shunaqa fikrlar eshitishni xohlagan bo'lardik. Albatta. Oradan vaqtlar o'tgandan keyin ham xuddi mana shunaqa mamnuniyat bilan men baxtliman, har bitta hayotimda uchragan insonlarga o'z minnatdorligimni bildiraman deb turishingizga tilakdoshmiz. Chunki har bitta narsa unga qanaqa qarashingizga bog'liq. Har bitta negativga ham to'g'ri qarasak, sizni o'sishingizga o'sha yordam beradi. Valdorf salati uchun iceberg karami, bodring, qarsildoq kartoshkalar, mayonez, dudlangan kurka go'shti, cherry pomidori. Mmm,
xidlarini ko'ryapsizmi? Buni dolchinning xidlari, olmalarning xidlarini ko'ryapsizmi? Shunaqa chiqyaptilar-ku, Ziyoda. Unaqa berahmlik qilmaydi. Mayli, siz buni yeb ko'rasiz, lekin ekran qarshisidagi tomoshabinlarimiz nima qilsin? Nima qilsin? Tezlik bilan oshxonaga yo'l oling, azizlar. Tezroq tayyorlashga kirishing. Hali mana shu shoh palovimizni shundoq kessak bormi? Hali bilmadim. Mo'jizalar paydo bo'lsa kerak ichida. Tasavvur qilyapman. Hozir kesib bo'lgandan keyin ustiga ezik uchun qo'yamiz. Ovozini eshitaman mana. Xuddi qo'shiq kuylayotganga o'xshayapti. Ajoyib. Qirsillatyapsiz, ichini qachon ko'ramiz? Hozir bo'ldi, ochamiz. Sarimdoroq qilib. Ichini sekin ochamiz. Buni qarang, buni qarang. Haqiqiy shoh palov bo'ldi. Haqiqiy shoh palov haqiqatdan ham. Marhamat. Uyimizni sultonlari, shohlari uchun tayyorlab bersak, ayni muddao. Mana, hidiga ham gap bo'lsa, hozir ko'rsatuv tugagandan keyin menimcha aniq buni o'tirib yesak kerak-ya. Bay, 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 bu yoqda shoh palov, bu yoqda salat, bu yoqda olmali shirinlik. Hammasi birdaniga tayyor bo'ldi. Nima deymiz? Bitta so'z qoldi. Yoqimli ishtaha boshladik. Boshladik. Yo'q. Haylashib olishimiz kerak. Ziyoda, katta rahmat. Rahmat sizga ham. Bugun shunaqa kayfiyatimizni ko'tardingiz. Kayfiyat ko'tarish ham yaxshi. Nima deydi? Yaxshiliklar ulashish ham katta bir savob ekan. Bugun siz ana shu vazifani a'lo darajada uddaladingiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Tashrifingiz uchun rahmat va albatta yana va yana yana sizni mo'jazgina oshxonamizda kutib qolamiz. Sevimlilar davrasida tushlik vaqti ko'rsatuvdi. Bugun ishtirok etganimdan juda ham xursandman. Taklif uchun, e'tibor uchun kattakon rahmat. Yana albatta taklif qilishingizni kutib qolaman. Albatta taklif qilamiz. Demak, azizlar, siz bilan hozircha xayrlashamiz. Xayrlashmasak bo'lmaydi, chunki biz mana shunaqa ajoyib taomlar kutyapti. Siz ham tezroq oshxonangizga shoshiling. Tushlik vaqti ko'rsatuvi ijodkorlari faqat sizga yaxshiliklarni ravo ko'rishadi. Xayr, salomat bo'ling. Xayr.